Va FAANG kompaniyalarga suhbat tayyorlash bo'yicha mutaxassisman. FAANG bu Facebook, Apple, Amazon, Netflix, Google va shunga o'xshash juda ham katta kompaniyalarni qisqartmasi. Allaqachon bir nechta talabalarni va professional dasturchilarni o'sha kompaniyalarga suhbat tayyorlashga yordam berganman. Xo'p, va sizlarga o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda maslahatlar beraman. Xo'p, men ham bir qiziq faktlar Fakta barcha sotsial tarmoqlarni o'chirganman, Instagramni so'ramayman, menda yo'q Instagram. Faqat qora kiyim kiyaman. Xo'p, diplomim olmaganman hali. Diplomim bor, universitetda yozibdi. Xo'p, minimalistman va profeministman. Profeminist degani ayollar va erkaklarni teng huquqligi uchun kurashaman. Keyinsa, sizda juda ham ko'plab savollar bo'lishi mumkin. Bu prezentatsiya davomida savollaringizni mana Telegramda blogim bor. FAANG Engineer degan Telegram blogim bor. Bu yerda juda ham ko'p savollaringizga javob topsangiz bo'ladi. Xo'p. Boshladik. Demak, FAANG'da suhbat bosishlari. Nimaga FAANG? Chunki men Uber'da ishlayman, men Uber'ni qo'shmoqchi bo'lgan FAANG'ga, shuning uchun FAANG bo'lib qoldi. Xo'p, demak, Facebook, Google va Uber va shunga o'xshash kompaniyalarda o'tib ko'rgan bo'lib turganda va ko'pida hamma bosqichlar bir xil. Demak, boshida siz bilan intervyuda recruiter phone call bo'ladi. Recruiter sizga telefon qiladi, sizni qayerdan topadi, LinkedIn'dan yoki o'zingiz ishga topshirgan bo'lsangiz. Rekruter sizga telefon qiladi, rezumeingiz bo'yicha savollar beradi, kompaniya haqida gapirib beradi va pozitsiya haqida gapirib beradi. Siz shu pozitsiyaga to'g'rimi, to'g'ri kelasizmi, yo'qmi, amin qiladi. Undan keyin sizga onlayn assessment jo'natishlari mumkin. Onlayn assessment bu nima? Demak, sizga internetda masala yechishga link jo'natadi, havola jo'natadi. O'sha havolani ochib, siz HackerRank yoki shunga o'xshash kod signal degan saytlardan masala yechasiz, algoritmik masala. Misol uchun, menga kod signalda jo'natishgan onlayn assessment, men kod signalda o'sha masala yechganman. Bitta, ikkita, to'rtta masala bo'lishi mumkin. Xo'p, technical phone screening algorithms. Demak, buni katta qilib ko'rsatib qo'yganman. Demak, bu texnik phone screening odatda bular oddiyda onlayn assessment bo'lmasligi mumkin, recruiter phone call bla bla bla. Lekin technical phone screeningdan judayam ko'p odam yiqiladi. Bu intervyularni, haqiqiy intervyularning birinchi etapi. Demak, siz kompaniyaning injeneri bilan, o'sha kompaniyada ishlagan injener, Google bo'ladi, Uber bo'ladi, o'sha injener bilan 45 daqiqa davomida intervyu o'tkazasiz. Sizga algoritmik masala berishadi va o'sha algoritmik masalani yechadi. Mening butun suhbatim, bugungi prezentatsiyam mana shu 3-chi technical phone screening haqida bo'ladi. Nimaga? Chunki mana bu butun jarayon juda ham katta. Ularni hammasini qoplashi kundan haftalab, oylab gapirish mumkin. Va oxirgi bu on-site, demak on-site degani o'zi joyida degani. Ya'ni oldinlari karantin oldin agar on-sitegacha yetib borganingizda bu oxirgi bosqich 5 ta yoki 6 ta ketma-ket intervyu bo'ladi. Agar o'sha bosqichgacha yetib borganingizda kompaniya sizga o'sha ofisiga uchib borish uchun chiptani to'lab berardi. Ofisiga chipta to'lab berardi, otelda turishga hamma narsani qoplab berardi 2 kunga. Afsuski hozir bu narsa yo'q, lekin bu ham yaxshi. Siz uyda o'tirib o'sha on-site intervyularni ham Zoom orqali o'tsangiz bo'ladi. Xo'p, demak, bugungi mavzuyimiz fokusi technical phone screening bo'ladi. Ketdik. Demak, birinchi maslahatim bu intervyuni o'tish uchun topshirishingiz kerak ekan. Topshirmasangiz, siz intervyu ham bo'lmaydi. Demak, topshiring. Savol, nechta odam mana shu yerda Google'ga, Facebook, Apple, Uber, Amazon'ga topshirib ko'rgan? Pulingiz ko'taring. Kim topshirib ko'rgan? Bitta qo'l ko'ryapti, ikkita. Intervyuga chaqirgan bo'lish shart emas, biroz topshirib ko'rganman. Masha, asosan bu yerda ekan. Okay, mana ko'rasizmi? Demak, topshirishdan qo'rqmaslik kerak. Nimaga topshirmaydi odam? Birinchidan bo'lmaydi. Masalan, sizga success case'lar bo'lmaydi. Odamlar o'rtog'ingiz topshirsa, siz ham topshirib ko'rasiz, to'g'rimi? Yur, yur, sana topshir, yur deydi. O'rtog'ingiz topshirsa, keyin masalan, kursdoshingiz topshirsa, siz ham qiziqib topshirasiz. Agar yoningizda topshirmayotgan bo'lsa, siz bilmaysiz-da. Shuning uchun aytayapman. Topshirib ko'ringlar, katta kompaniyalarga O'zbekistondan turib bemalol topshirsa bo'ladi. Mana misol uchun, men yaqinda
Uber'dagi rekruterlardan gaplashganman shu. Okalar dedim, oka opalar shunaqa bizda o'zbeklar bor. Shu qaysi davlatdagi ofisga bemalol borsak bo'ladi? O'zbekistonlik dasturchilar, mana viza qaysi davlatga qidirasizlar deb so'ragandim. Keyin Niderlanddagi ofisimiz bor. Bizda Uber'da juda ham katta ofis. Niderlandda eng katta tech kompaniya hisoblanadi Uber. Bu yerda vizani bemalol qidirishar ekan o'zbeklarga. Mana kimdir bu ma'lumotga ega bo'lganmi hozirgacha? Kimdir bo'lganmi? Bilmagan. Endi bilasiz. Demak, o'zbeklar o'sha Uberga Amsterdamdagi ofisiga bemalol topshirishi mumkin, vizani qidirishadi. Va bu faqat Uber emas. Juda ham ko'p kompaniyalar bor. Jang uzoq hamma Amerikani o'ylaydi, Amerika o'ylash shart emas. Amerika to'g'risi qiyin viza olish, mana Yevropada juda ham katta-katta ofislari bor. Topshirsa bo'ladi. Demak, birinchi maqsad topshiring. Birinchi Bosqich, rahmat. Topshir, demak, maqsadingiz birinchi suhbatdan o'tish. Prosta o'sha boring, o'sha suhbatga kirib olingda, ko'ring, o'sha suhbat qanaqa bo'ladi. Va undan keyin birinchi suhbat yig'ilish uchun mo'ljallangan. Yig'ilasiz. Yiqilmasangiz, men sizga osh beraman. Menga yozing, men osh beraman. Siz agar yiqilmasangiz, geniy bo'lasiz. Molodets deydi. Xo'p, demak, mana topshirganingizdan keyin topshirishda millionta odam topshiradi, to'g'rimi? O'sha qanday qilib o'sha milliontadan oltita ajralib turishi kerak. Ikkita yo'l bor. Bittasi sizda rezyume zo'r bo'lishi kerak. Ikkinchisi referallar orqali. Referral bu qo'pol qilib aytganda rekomendatsiya, qo'pol emas, to'g'ridan to'g'ri. Rekomendatsiya degani va referral haqida ajoyib lavha yozganman. Mani blogimda o'qib ko'rsangiz bo'ladi. Telex Engineer blogida. O'sha tepaga scroll qilsangiz o'zi chiqadi. Ketdi. Demak, mening birinchi suhbatim, mana ko'rib turibsiz, avgust 25 avgust 2018 yilda mana Hello from Google degan xat olganman. Bu mana o'sha katta kompaniyalardan birinchi tajribam bo'lgan. Men o'zim topshirmaganman, o'zlar menga chiqishgan, men xaroq olganman, to'g'risi. Menga shunaqa topshirganda Hello from Google, mana bu spamma deganman, shunday ochyapman. Hay Darhonbek, yeb bilinin, ismini ham bilar ekan dedi. Demak, o'qiyapman, xo'p, bla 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 bla. Ye super spasli ishlarkansiz. Voy bilin, shuni ham bilar ekan, yomon spamchilar ey deb. Qancha linkidimni ko'rgan deb. Spamlar ko'p kelib turadi-da. Keyin shunaqani to'xtatdim. @google.com dedim. Dedim. Yana rotdi. @google.com dedim. Qisqasi meni Google'ga intervyuga chaqirishdi. O'sha payt 2018 yil 3 yil oldin men universitetda talaba bo'lganman, 3-chi kurs talaba bo'lganman. Mana shu email ko'rganimdan keyin to'g'ri hayajonlanib ketganman va qo'rqqanman. Va hayajonlanganman. Ko'proq qo'rqqanman. Chunki tayyor bo'lmaganman universitet intervyuga. Misol uchun sizlarga tasavvur qilinglar, ertaga Google sizlarga email olib keldi. Nima qilishni bilmaysizlar, to'g'rimi? Sizlar ham malades. Lekin men bilmaganman o'sha payt. Shuning uchun hozir mana shu suhbatimiz mavzusi mana shunaqa email sizlarga kelsa yoki o'zlaringiz topshirsalar nima qilishni bilsalar bilish kerak. Demak, hop, natijasi qanaqa bo'lgan bilasizmi shu intervyuni, suhbatni? Yiqilganman, albatta. Chunki birinchi suhbat yiqilish uchun mo'ljallangan. Okay, yiqilishdan qo'rqmaslik kerak. Keyingisi, LeadCod. Demak, LeadCod degan sayt bor. Kim o'sha katta kompaniyalarga kirmoqchi bo'lsa, обязательно albatta o'sha leadcode.com degan saytda akkaunt ochishi shart. Bu shart o'sha yerda ochib, masalalar yetish kerak. O'sha algoritmik masalalar bo'ladi. Haqiqiy kompaniyalarda beriladigan masalalar. Demak, easy darajasidagi masalalardan boshlang. O'sha leadcode ham o'zini yetish usullari bor, yo'llari bor. Hozir birdaniga o'tirib yetib ketsangiz, u to'g'risi ko'p xatolarga yo'l qo'yishingiz mumkin va bir haftadan keyin deb tashlab qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun avvalambor easy, ya'ni oddiy masalalardan boshlang. Bu bir. Ikki. Tangri boshlamoqdan o'tgan. Ikkinchisi, demak, doimiylik miqdordan ko'ra muhimroq. Ya'ni bitta o'tirib 5ta masala yetsangiz, keyingi 5 o'qish nima qilmasangiz yaxshi emas. Undan ko'ra har kuni bittadan masala yeyish. 5 kun mobaynda. Yana bir marta aytaman. Birdaniga o'tirib 5ta masala yechgandan ko'ra, keyin 5 kun ishlama qilmasdan har kuni bittadan masala yeching. Doimiylik miqdordan ko'ra muhimroq. Keyingisi, masala yechishga ertalab eng zo'r vaqt. Misol uchun men
ko'p intervyuga tayyorlanayotgan odamlarga gaplashganman. Ko'p suhbatlar bo'lgan, debatlar bo'lgan. Intervyuga tayyorlanish uchun eng zo'r vaqt qaysi? Eng zo'r vaqt ertalab. Mana ertalab uyg'ondingiz, 100% yuvdingiz, nonushta ham qilmaysiz, o'tirib dekoda yeyasiz. Bitta yoki ikkita masala. Chalishga vaqt ham bo'lmaydi shunda. Qilinadigan boshqa chalish ish ham bo'lmaydi shu uchun prosta o'tirib ishlaysiz. Keyinsa jamiyatlarga qo'shiling. Demak, jamiyatlarga qo'shilsangiz, sizga ancha mana misol mana GDG degan jamiyat, GGG degan jamiyat bor, o'sha GGG jamiyatda har xil eventlar o'tkazadi, Android, Google texnologiyalari haqida o'rganamiz. O'sha FAANG intervyularga tanlash uchun ham o'zining jamiyatlari bor. Ikkita guruh bor. Hozir bitta ikkita ko'rsatilgan, men keyin hozir uchinchisini ham aytaman. Slaydda yo'q. Demak, mutaxassislarga, ya'ni o'qishni bitirib ishlayotgan odamlarga FAANG intervyu SNG'dagi eng katta FAANG'ga tayyorlanish bo'yicha jamiyat. Rus tilida chat, rus tilida, ingliz tilida ham savollar so'rasa bo'ladi. O'zbek tilida savol so'rasa, siz tushunmaysiz, mendan tashqari. Xo'p, talabalarga SNS internships. SNS internships mana O'zbekistonda internshipga topshirib ko'rganlar bormi? O'sha stajirovkaga kattakam. Bor ekan. Voy qo'lni ko'tarmanglarmi? Okay. Malatsi zo'r mana ko'rdilaringmi mana shu odamlar sizlarga motivatsiya bo'lishi kerak. Ya'ni sizlarni yoshidagi sizlarni do'stlaringiz topshiryapti, siz ham topshirib ko'ring. Xo'p, mana shu saytda juda ham zo'r, mana shu ikkita Telegram kanali guruhlar, bu Telegram guruhlar eng zo'r resurslar. Xo'p, keyinchisi. To'rtinchisi sherik toping. Sherik bilan birga ishlash ancha qiziqroq. Keyin bir-biringizni tergab turasiz. Masala eshitdingmi? Yechmading? Yechdim. Deb turasiz. Misol uchun men sport zaliga boraman va mani sherigim bor. Har kuni nima deydi? Yo'q, kunora boramiz va har borganimizni bir-birimizga tergab turamiz. Sanjiga boraymi bugun endi? Qani ko'rsatchi deb. Shu bir-birini progressini kuzatish va mavzularni birgalikda o'rgansangiz bo'ladi. Shuni aytgan holda, shunday holat bo'lishi mumkinki, misol uchun siz tayyorlanyapsizda, siz sherik topdingiz, lekin sherigingiz motivatsiyasiz, sizda ham motivatsiya emasda, bir hafta yoki bir oy tayyorlanib, u o'rtada qoldirib ketyapti. O'shanda nima qilish kerak? Shu holatga tayyor turing va o'zingiz davom ettirib ketishga tayyor turishingiz kerak. Okay, ketdik. Bitta material ishlating. Misol uchun, men aytdim 2018 yildan menga Google yozganda, men bo'lganimda bilmaganman qaysi resursdan boshlasam, qarasam mana shu yerda bitta zo'r kitob bor ekan. Ukhti zo'r kitob, shu yerda YouTube kanal bor ekan. Vau, mana shu yerda Hindistondagilar zo'r tushuntirar ekan. Keyin mana shu yerda qanaqadir kurslar bor ekan. Internetda vau deganman. Hammasini og'izdan olmoqchi bo'lganman-da, natijada yaxshi tayyorlanmaganman. Shuning uchun bitta resursni oling, bitta resurs. O'sha qaysidir YouTube kanal bo'ladimi, qaysidir sayt bo'ladimi, kitob bo'ladimi, o'sha bo'yicha tanlang. Misol uchun, men Cracking Decoding Interview degan kitob bo'yicha tanlaganman. O'zbek tilida o'sha coding interview sanchib tashlash degan kitob. Xo'p. Endi mana ko'rib turibsiz, bu mana ish stolim, eski ish stolim va o'sha yerda mana meni kitobim turibdi, Cracking Decoding Interview degan. Xo'p. Mana shu bo'yicha tanlaganman. O'sha boshqa resursga qaramaganman. Mana shu faqat shu kitob bo'yicha tanlaganman. Xo'p, demak, keyingisi mock interview'lar qiling. Demak, mock interview bu nima? Mock interview demak, siz sherik topasiz va o'sha sherik bilan birga bir-biringizni suhbat qilasizlar. Misol uchun, birinchi 30 daqiqa siz masala tayyorlaysizda, birinchi 30 daqiqa sherigingizni suhbat qilasiz. Keyin feedback berasiz. Keyin 30 daqiqa o'tgandan keyin almashasizlar. U o'zi tayyorlagan masalasini sizga beradi va sizni suhbatni o'tkazib turib, oxirida sizga feedback beradi. Bu nimasi zo'r? Birinchidan siz be in the interviewer shoes deydi-yu. Demak, intervyuning o'rnida bo'lasiz. Intervyu suhbat oluvchining o'rnida bo'lasiz. Ya'ni suhbat oluvchi sifatida kandidatlar qaysi xatolarga yo'l qo'yadi, suhbat oluvchilar nimaga e'tibor beradi, shularni o'rganasiz. Juda ham zo'r eksperiment. Misol uchun, boshliq judayam ko'p odam dudumlarim gapiradi intervyuda, chunki hayajonlanadi. O'sha hayajonni bosishga yordam beradi. Ingliz tilida masalalarni tushuntirishga yordam beradi. Chunki hamma intervyular ingliz tilida bo'ladi. Yana bir bor, qatta qilsa bo'ladi shunaqa mock interview. Birinchisi mana sheriklaringiz bilan kelishib qilsangiz bo'ladi yoki professional
jamiyatlar bor, o'sha misol uchun FAANG intervyu, boya bergan gruppa, pram.com, mana shu ikkitasida mock intervyular bo'yicha sherik topsangiz bo'ladi. Demak, mock intervyu qilayotgan paytda Google Doc ishlating. Google Doc yoki oddiy blanket ochingda o'sha ishlating. Sababi avtokomplet yo'q, nima deydi, syntax highlighting yo'q, ya'ni yozish mana bu yangi IT dasturlar bor. O'shani qulayliklari yo'qda, faqat toza kod yozasiz. Bu ancha boshqacha tajriba. Bir yozib ko'ring, qo'yib ko'ray. Hello world yozib, hello world juda mantiq. Fibonacci sani degan programma yozib ko'rsangiz, o'yib ko'rasiz. Misol uchun, mana men 50 tadan ortiq mock intervyu qilganman. Okay. So'ngisi, coding mahoratingizni oshiring. Demak, birinchi o'rinda men sizlarga kod review qilishni tavsiya qilaman. Agar kod review nimaligini bilmasangiz, bu sizga forumga jo'natishadi. O'sha birovni kod review ko'rib chiqib, o'rganib chiqib, kommentariy berasiz. O'zingizni fikringizni bildirasiz. Kamchiliklarni topasiz, yoki yaxshiliklarni topasiz. Mani juniordan seniorga o'tkazilgan bitta skill mana shu kod review bo'ladi. Ancha menga yordam bergan bo'lishiga. Ya'ni hozir ishxonada ishlatgan bo'lsalaringiz agar hali kod review qilmayotgan bo'lsalaringiz, kod review qiling. Junior bo'lsangiz ham kod review qilsangiz bo'ladi. Hop, demak, Clean Code kitobi juda ham zo'r kitob. Masalan, beraman, Robert Martin yozgan chiroyli kod yozishga sizlarga yordam beradi. Ancha toza kod reviewlarda ham nimalarga e'tibor berish kerakligini o'rgatadi sizga. Hop, i language style guide-lar bor. Demak, siz bilganmisiz, har bir dasturlash tilida o'zining stili bor. Rosta kamiga o'zining yozish qonun qoidalari bor, stili bor. Misol uchun nechta probel qoldirish kerak, skobkalarni qanday qatta ochib, qatta yopish kerak, hammasi yozilgan. O'shani hozir men ko'rsataman sizlarga. Va oxirgisi avtokomplet ishlatmang. Avtokomplet bu misol uchun kod yozasiz, paket nuqta bosasiz, ro'yxat chiqadi, to'g'rimi? Misol ro'yxat. Ana sort, qurbala, ham, mat, funksiyalar. Sizda nuqta qo'yasiz, katta ro'yxat chiqadi. Pak, pastga bosasiz, enter bosasiz, bo'ldi. To'g'rimi? Hozir yozmaydi o'zi, ko'pchilik odam men ko'rganman, kodini yozmaydi. Shunday avtokomplet ishlatadi. Shu ID'sini olib tashlab bitta blanket bersak-chi? Mana shu blanket bersangiz, o'sha avtokomplet o'zi bo'lmaydi sizda, to'g'rimi? Shuning uchun avtokomplet boshida yordam beradi deyishadi dasturchilarga. Manda men buni qarshi fikrlar. Avtokomplet sizning dushmaningiz, sizni do'stingiz emas. Avtokompletga o'rganib qolsangiz, siz birinchidan juda ham lazy developer bo'lib qolasiz, erinchoq developer. Ikkinchidan API'ni o'rganmaysiz, ya'ni o'zi funksiya bu qanaqa yozilgan, o'zi nimaga 5 ta parametr berish kerak, nimaga 3 ta parametr berish kerak, mana parametr qanday nomlangan va coding skilllaringiz, ya'ni yozish tezligingizni oshira olmaysiz. Lekin avtokomplet ishlatmasangiz, bularni hammasini o'rgansangiz bo'ladi. Men misol uchun, mana men g'urur bilan aytaman, 2018 yildan beri avtokomplet ishlatmayman. Realni o'sha nuqta qo'yib, katta funksiyalarni qo'lda yozib chiqaman. Endi nimaga, aytingchi, nimaga 2018 yildan beri avtokomplet ishlatmayman? Да, боя Google-ni email-ga keldi 2018 yilda keyin. O'sha yerda intriga tayanishchi, men o'shanda avtokomplet ishlatishni to'xtatganman. Shundan beri ishlatmayman haligacha. Hop, demak, keyingisi mana Swift style guide, men sizlarga boya ko'rsatganim. O'zi просто mana shunday tilni nomini kiritasiz, misol uchun JavaScript style guide Google kiritsangiz, chiqadi, сразу chiqadi. Google hamma tilga, deyarli hamma tilga style guide yozgan. Juda mashhur tilga hammasi. Java bo'ladimi, C bo'ladimi, C++ bo'ladimi, hokazo. Okay. Demak, hammasini demak, jamlasak, bizda 7 ta maslahat bo'lyapti. Birinchi, topshiring. Topshirayotganda referallar ishlating. Referallar haqida kanalda lavha bor. Ikkinchisi, LinkedIn akkaunt ochib, LinkedIn'da masalalarga yeching. Oddiy masalalardan boshlang. Doimiylik miqdordan ko'ra muhimroq. Doimiylik miqdordan ko'ra muhimroq. Jamiyatlarga qo'shiling. FAANG intervyu mutaxassislar uchun, SLS intervyusi talabalar uchun. Sherik toping. Birga
bir-birinizni progressini track qilasizlar. Lekin sherigingiz yo'lni o'rtasida tushib qolsa, ya'ni уже davom ettirmayman bo'ldi desa, siz o'zingiz davom etishga tayyor bo'ling. Bitta materialni ishlating. Bitta material olingda o'shani oxirigacha tugating. O'shan shuni aytgan holda qaysidir qiyin mavzular bo'lishi mumkin. O'sha qiyin mavzular bo'yicha birinchi YouTube'da video ko'rib o'rganish bo'ladi. It's okay. Lekin bitta materialdan ikkinchi materialga sakramang. Yana bir bor aytaman, My Cracking Decoding Interview degan kitob bo'yicha tayyorlanganman. Mock interview qiling. Voyaga FAANG interview, YouTube platformasida topsangiz bo'ladi. Va coding mahoratingiz oshing. O'zi coding mahorati oshiring deganda faqat intervyuga tanlanish kerak emas. Umuman yaxshiroq dasturchi bo'laman desangiz, o'sha boya bergan masalalar bo'yicha yaxshiroq dasturchi bo'lsangiz bo'ladi. 10x engineer bo'lsangiz bo'ladi. 10x dasturchi bo'lsangiz bo'ladi. Xo'p. Bonus bor ekan. Okay. Xo'p, demak, bu bonusdan nima? Demak, 3 ta sizlarga 3 ta lavha mendan. Havola uzr. 3 ta havola mendan. Birinchisi bit.ly/dark-referral. Demak, men Uber kompaniyasida ishlayman va Uber kompaniyasiga o'sha boshqa dasturchilarni rekomendatsiya qila olaman. Allaqachon 20 tacha kandidat referral qilganman. Qozog'istondan ham ko'p kandidatlar bo'lgan. Juda ham ko'p intervyulardan o'tishgan. Deyarli hammasini intervyuga chaqirishgan, chunki bu referral orqali bo'lyapti. Juda ham ko'pi 10 soatgacha yetib borgan. Shuna ekan holda mana referallarga nimalarim bor? Uzundan. Talablarim bor, rahmat. Talablarim bor. O'sha kamida 40 ta masala yechgan bo'lishingiz kerak, medium darajasidagi litkodda. Kamida 1 yil ish tajribangiz bo'lishi kerak. Va ingliz tilini bilishingiz kerak. Keyingisi github.com/darhonbek/resume-templates. Demak, men GitHub'ga bitta resume-ni yaxshi rezyume yasash bo'yicha zo'r guide yasaganman. GitHub'da topsangiz bo'ladi. O'sha FAANG kompaniyalari bor, o'sha FAANG kompaniyalarga topshirish uchun qanday qilib rezyumeingizni to'g'rilash kerak. O'sha yerda meni rezyumemni ham topsangiz bo'ladi. Keyin mana Azimjon Polatov degan ajoyib dasturchi bor. O'tgan yili Bloomberg'da intervyuni o'tgan, intervyuda nimalardan o'tgan, jarayondan o'tgan, stajirovkaga. Uni ham rezyumesi bor. Ajoyib rezyume birga tuzganmiz. O'shanga kirib qarab ko'rsangiz bo'ladi va mening blogim Telegramdagi Tenax Engineer degan blog. O'sha yerda ham yaxshi lavhalar topsangiz bo'ladi. Bum. Men bilan qanday aloqaga chiqsa bo'ladi? Kanalimga kirsangiz, o'sha Tenax Engineer kanalini kanal descriptionida mani pochtam bor. Mani emailimni o'sha yerda kanalda topsangiz bo'ladi. Sizlarga rahmat, eshitganingiz uchun. Savollaringiz bo'lsa, men ham men. Men o'zim aytsam. Ajoyib, nimasi uchun rahmat. Savol shunday iborat, savolchi hozir siz bergan tavsiyalaringiz asosan o'sha FAANG kompaniyalariga bo'lyapti-da. Savol shunday iboratki, misol uchun aytaylik, Amerika qiyosiga olsak, Amerikadagi katta korporatsiyalardan biri misol uchun Bank of America ili Capital One ham senior engineer, senior developer. Braziliyada oylik oladi deydi, FAANG'da 200 ming oladi deydi. Lekin FAANG intervyularidan o'tish uchun mana qanday ekstra mail qilish kerak, ya'ni ortiqcha 3-4 oy vaqt ketadi, boyagidek coding, cracking boshqa narsa qilish kerak bo'ladi. Shu narsalar arziydimi? Nima uchun aynan FAANG'ga tayyorlanish? Oddiy Rostdan zo'r savol bo'ldi, chunki men uni ham ishlab ko'rganman, buni ham ishlab ko'rganman.
boy prezentatsiya ko'rgan bo'lsangiz, IPAMda ishlaganman. Men IPAMda katta finansiy kompaniyaga ishlaganman-da. Amerikadagi katta finansiy kompaniyaga ishlaganman. Rostdan shunaqa, boyliklar zo'r, yaxshi to'laydi, sharoitlar zo'r. Ish nagruzkasi ancha past. Ish nagruzkasi ancha past, dasturchi ancha nima deydi, to'g'risi. Va kirish ancha osonroq FAANG-ga nisbatan. Endi bu yerda ko'proq sizga referral kerak bo'ladi o'shanda joylarga kirish uchun. Endi mana nima uchun FAANG-ga borish kerak? Men misol uchun mana hozir savolga javob, menda javob mana shunaqa bo'ladi. Men nima uchun o'zim IPAMdan ketdim, o'sha proyektimdan ketdim. Birinchidan o'sha orzuim bo'lgan, o'sha FAANG-da ishlab ko'rish, ikkinchidan men bu proyektda zerikdim. Men bu proyektda zerikdim va proyektda menda o'sish bo'lmadi. Ya'ni siz shunaqangi atmosferada bo'lasizki, sizning atrofingizda hammasi lazy developer bo'ladi. Ya'ni erinchoq dasturchilar bo'ladi-da, uncha yaxshi o'zining ustida ko'p ishlamaydi. Proyektda yaxshi bo'ladi, lekin ko'pchilik o'zining ustida ishlamaydi. Shu yaxshi ishlab turibdi deb o'z nima deydi, ishini qilaveradi-da. Agar sizga ko'p nagruzkali, nagruzkasi past bo'lgan ish kerak bo'lsa, ya'ni siz texnik skillarni rivojlantirish haqida uncha qayg'urmaysiz, nagruzkasi pastroq ish kerak desangiz, o'sha banklarda, endi banklar ham har xil bor-ku, shunaqa proyektlarda ishlashni tavsiya qilaman. Kimgadir bu nima deydi, qulay, chunki oilasi bor yoki boshqa proyektlari bor. Men o'zimni professional darajada rivojlantirishni xohlaganman, именно texnik tarafdan, shuning uchun menga zerikarli bo'lgan va men o'z ishimcha ko'rmagan bo'lgan, shuning uchun FAANG-ga ketganman. Endi FAANG-da ketdim, 6 oy ishlab, yig'lab, charchab, gap eshitib, shunaqa, shu bitta kalta yemaganman, xolos. Ancha narsa o'rgandim, juda ham qiyin, o'sha FAANG-da o'zi intervyu oson ekan, mana bu qiyin o'zi intervyu, qiyin o'yin oson ekan, ishda qiyinini ko'rasiz. Shuning uchun javobim shunaqa, o'zini preference xohishlaringizga bog'liq. Sizga stabil ish, buncha nima deydi, stabil maosh, mayli ko'p emas, nima deydi, shunaqa osonroq ish, yengilroq ish kerak bo'lsa, shunaqa joylarda ishlasa bo'ladi. Bu degani siz yomon dasturchisiz degani emas. Hammani sharoiti har xil, kimdir oilasi bor, kimdir boshqa proyekti bor. Lekin sizga mana shunaqa eng zo'r o'sha nima deydi, texnologiyani define qiladigan, o'sha bibliotekalar yaratadigan texnologiya nima deydi, kompaniyalarda ishlayman desangiz, ya'ni siz o'sha qachon yangi biblioteka update chiqar ekan demaysizda, o'sha biblioteka update'larni o'zingiz yaratasiz. Eng zo'r texnologiyalarni o'zingiz yaratasiz. Misol uchun o'sha internetda artikllar yozadi odamlar o'sha zo'r texnologiyalar haqida. O'sha artikllarni o'zingiz yozasiz, o'zingiz bilgan ishingiz haqida. Agar shunaqa ular ustida ishlamoqchi bo'lsangiz, sizlar shunaqa xohish bo'lsa, o'sha FAANG-ga borish masalan qilaman. Savolga javob berdim degan umiddaman. Zo'r savol ekan, menga rahmat. Assalomu alaykum, salom aytaman. Savolim shundaki, o'zingiz biznes bo'yicha nima qaraysiz? Yoki bo'lmasa, qutlovli talabalar qanaqa ishlarni qilgandan keyin, qanaqa o'rinda yetgandan keyin biznes bo'yicha o'rinda yaramas deb o'ylaymanmi? Qani hozir men savolingizni to'g'ri tushungan bo'lsam, birinchi savol, meni qanday biznes g'oyalarim bor, qanday biznes qilmoqchimanmi? Ikkinchi savol, talabalarmi yo ixtiyoriy dasturchilar? Dasturchilar qachon biznesga o'tish kerak? Okey, zo'r savollar, rahmat. Demak, birinchi savolga javob, o'zim biznes g'oyalarim bormi? Endi maktabda kichkina biznes qilganman, anaqa nima deydi, uy ishlarini boshqa bolalarga qilib pulga sotganman. Endi serialni aytadigan bo'lsak, mana bor biznes g'oyam, misol uchun hozircha g'oya, lekin amalga oshirmoqchiman. O'zbekistondagi dasturchilarga, injenerlarga, o'sha FAANG kompaniyalarga ishga kirishga yordam beradigan kompaniya. Ya'ni misol uchun o'sha professional dasturchilarni yig'ib olamizda va ularni o'sha intervyuga tayyorlaymiz. Misol uchun siz o'zingiz tayyorlanishingiz mumkin, lekin o'zingiz to'g'risi qiyin bo'ladi. Men bu narsani o'tib ko'rganman. Va oddiy misol, mana sportchilarni tayyorlayotganda, misol uchun sportsmen olimpiadaga o'zi tayyorlanishi mumkin yoki trener bilan birga tayyorlanishi mumkin, to'g'rimi?
xuddi shunaqa narsa. Siz o'zingizga intervyu tayinlashingiz mumkin yoki o'sha kompaniya bilan birga jamoa bo'lib tayinlashingiz mumkin. Masalan, kompaniya ochish niyatim bor. Studentlar, talabalar qachon biznesga o'tishi kerak? Men to'g'risi nima deydi? Bu sohada mutaxassis emasman. Shuning uchun meni javobim to'g'ri noto'g'ri bo'lishi mumkin. Menimcha sizda bir yaxshi qanaqadir g'oya bo'lsa, o'sha g'oyani MVP'sini minimum viable product'ini qilib chiqarib, ozgina pul ololsangiz, ya'ni programma yaratdingiz, programmangizda endi pul keltiryapti. Вот уже menimcha уже bu yoqqa biznes qilyapsiz. Startup'a shunday yaraladi. Men просто mutaxassis emasman, bu savolingizga to'g'risi yaxshi javob bera olmayman. Assalomu alaykum. Ismim Jo'lan. Menda ikkita savol bor edi. Birinchisi bu Uber rostdan Flask'da yozilganmi? И o'shani именно определённо Flask o'qish uchun qanaqadir kitob maslahat bera olasizmi? Flask nima degan savolni? Framework. Uber go'da yozilgan. Да, Flask bo'yicha mutaxassis emasman. Masalan, bera olaman. Boshqa kitob masalan bera qolay. Design patterns, head first design patterns degan kitob bor. O'sha design patternlarni o'rgatadi. Zo'r kitob, o'sha masalan bera olaman. Ikkinchi savolim, bu birinchi savolmi? Ha. Inha'da o'qiganingiz ham qanaqadir foyda berganmi shunda? Tanishingiz ham foydasi bo'lgan. O'sha foyda nima deydi? Network olgan. Nima deydi? Tanishlar olgan. Tanishlar orttirganman, do'stlar orttirganman. O'sha ikkita narsa yengil bo'lgan. Foydasi bo'lgan. Oxirgi savol bo'lsak deydi. Aha. Qizlar nimada? Qizlar nimaga savol so'ramayapti? Profeminist. Yana qizlarda savol bo'lsa, давайте yana bitta olamiz shundan bo'lsa. Hozir yangi dinlar ishlaydi. Misol uchun qidirsak, anaqa bor. Low-code, no-code degan platformalar bor. Low-code, no-code. U degani platforma, misol uchun veb-sayt anaqa drag drop orqali yoki o'zi tayyor templetlar bor. Просто yoqqanini olamiz, mazmunni o'zgartiramiz. Bitta linkga berib yuborsak, bo'ldi, bitta veb-sayt tayyor bo'ladi. Developer kerak emas, vaqt kam ketadi, pul kam ketadi. Yana shu low-code degani hamma bilan bir xil bo'lib qolmaslik uchun ozgincha o'zgartirish kirish uchun ozgincha kodlarni qo'shib anaqa baribir qisqa muddatda arzonga o'zimizda developersiz yaratib olmiz dedik bitta gruppa tuzmasdan. Shunaqa narsalar eshityapmiz и platformalar bor. Вообще anaqa chiroyli zamonaviy templetlar bilan tekinga anaqa muddatga beradi и to'lovda ham arzon to'lov bo'ladi. Veb-sayt uchun. И anaqa WordPress ham bor и yoshiga software engineering automation qilishayotgani eshityapmiz-da. И Ariam уже кодинг yozyapti deb eshityapmiz-da. Ish qilib, software engineering 10 yil ichida qanaqa qurishga kelib qoladi. Yoki 10 yildan keyin уже programmerlikka talab ancha tushib ketadimi? Okay, 10 yil ichida 10 yildan keyin, aha. O'zi mana bu ikki xil javobim bor. Birinchidan, mana bu low-code yoki no-code platformani ham oddiy odamlar ishlatolmaydi, to'g'risi. Realist bo'lsak, mana ishlatib ko'rgan platformalarni, bu platformada ham ozgina knowledge bor odam, bilimi bor odam bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha programmistlar qilishadi. Bu birinchisi, ikkinchisi, lekin professional dastur, kompleks dasturlarga borsak, 10 yil ichida. Misol uchun men hozir Uber Eats ishlayapman. Uber Eats 2014-yilda yozilgan, 7 yil oldin. 7 yil oldingi kodlar qanaqa yozibdi? Mana shularni qiynadi, yig'lab yozib chiqyapman boshqatdan, Swiftga o'giryapman, Objective-C yozilganda. 7 yil oldin yozilgan kod. Shunaqa yangi texnologiyalar chiqib qolyapti, ya'ni prosta software engineering injenerni adapt qilaveradi. Adapt qilolmagani yangi texnologiyaga prosta chiqib ketadi bozordan. Ishini yo'qotadi. Boshqa ish topsa kerak degan umiddaman. Вот. И shu, ya'ni software engineering yo'qolib ketmaydi. Просто, misol uchun, bugun bu narsani yozayotgan bo'lsak, ertaga boshqa narsadan kod yozamiz, xolos. Xuddi shu narsa bo'ladi. Javob bera oldim misolga.
Okay. Eshitmekin yana nima qilib yuboradi? Siz qizlarga savol bermoqchiman. Uzr bo'lar, men profesionalman. Yo'q, boshqa savollar? Agar savollar bo'lmasa, men tugataman. Kattaroq sizlarga. Darhonbek rahmat aytaman.